keyingi savol o'n to'rt yoshli o'g'lim va o'n ikki yoshli qizim bir biri bilan umuman kelishmaydi nima maslahat berasiz mana shu savolga juda yam katta e'tiborimizni qaratishimiz kerak ya'ni o'n ikki yosh va o'n to'rt yosh bu asosan o'smirlik davri hisoblanadi va aynan o'smirlik davrida bizani farzandlarimiz mustaqil hayotga qadam qo'yishga tayyorlanayotgan bo'lishadi va xuddi shunaqa vaziyatlarda agar onalar tomonidan o'g'lini yoki qizini qaysidir jihatlarini oldini olish yoki o'g'lini uh, yoki qizini qaysidir tomonlama ustun ko'rish uh, tomonidan e'tibor qaratilinadigan bo'lsa shu vaziyatlarga qaysidir farzandimiz hayotda jabrdiyda obraziga o'tib qoladi qaysidir farzandimiz esa qiynovchi ya'ni tiran obraziga o'tib qolishadi shuning uchun bunaqa vaziyatda ularni bir birini o'zaro munosabatiga iloji boricha aralashmasdan neytral turishimiz kerak bo'ladi ya'ni kimnidir yaxshi kimnidir yomonga yoki san kattasan san jimbo'y yoki san kichkinasan san akangni gapiga kirishing kerak degan tomondan emas balki ikkalasini mustaqil hayotga kelayotgan ke ke, insonlar sifatida qarab har ikkalasini ham biz o'zimizni mehrimiz bilan qo'llab quvvatlab turishimiz kerak va bu farzandlarimiz mana shu kelishmovchilik jihatlari tomonidan o'zlarini keyinchalik hayotlarida qo'llaydigan juda judayam ko'p tajribalarga ega bo'lishadi shuning uchun asosiy onalarni bu vaziyatda uh, turadigan joyi demak mehrda sevgida har ikkala farzandiga ham bir xil поддержкаda bo'lish hisoblanadi